Var, var, var. Kimdir eshityapti mani. Bir daqiqa bo'z, hozir ko'ryapmiz. Nima bo'pti? Arsenalga penalti berdim. Eze yiqildi. Kontakt bordek. Hozircha uch xil rakurs ko'rdik, o'z. Tezroq aytlaring. To'xtab Stadionda tur, hamma menga qarab turibdi. Choy ichaylik. Choy qolmabdi. Natija Birinchisida penalti, bo'z. Zo'r, davom etamizmi? Hozir to'xtang. Ikkinchi rakursni ham ko'raylik. To'xtab tur, choy ichib olaylik. Ey, o'yin bir gap bo'lar, ey. Choyni hozir nima qilasan? Ko'k choymi, qora choymi? Xo'sh, endi nima bo'ldi? Qora? Damlab kel, bor. Sani yaring emasmidi? Kel, Don Don Ziki o'ynaymiz. Don Don Ziki. Yutqizding. Borib damlab kelaman endi. Vardigilar, aniqroq gapirlaring. Qo'y, kutib tursin. Hozir ishlayotgandek bo'l. Bo'z, choy ichib olaylik, choy. Voy, choy poylaringni keyin ichasanlar. Ya bo'ldi, ko'ramiz, ko'ramiz hozir, ha, ko'ramiz. Qarab chiqyapti yaxshilab. Yaxshilab ko'ryapti hozir, ha, bo'ldi, ko'ryapti hozir, ha. Qarayapti vaziyatni. Xullas, nima bo'ldi? Chiqaylik. Bir qarasam oyoqqa Damlab tegdi. Bir keldim. qarasam tegmadi. Bo'ldi. Endi o'zing qilib ol. Gapirib, boydan beri bir baloda yotibdi bor. Hozir. Ha. Ha, tegibdi. Uchinchisini ham ko'rdim, bo'z. Bilmadim endi, Eze sal rol o'ynaganga o'xshab turibdi-da. Astag'firulloh, voy, uyqu kelyotdi, shunaqa. Ya, hali lekin boru sakkizta kamera bor, hali ko'rib chiqishimiz kerak. Sabr qilib turing, bo'z, sabr, sabr. Vaziyat juda ham murakkab, o'yingiz kelmasangiz bo'lmaydi lekin. Shunaqa ham zerikarli o'yin bo'ladimi? Ha. Odam uyqusi kelib ketyapti. Zoom qiling, zoom. Zoom qildim to'g'rirog'i. Zoom qildim, ha. Uxlayotganimiz yo'q, gapiravering. Choy ichamiz. Boshqa rakursga olib beraman sizga. Qanaqa qaror keldingiz, bo'z? Bizga ham aytib qo'ying oldindan. Qarorimni ochiqlayman. Ya, bet qo'ying. Penalti bekor. Qara.